Type conversions, ya'ni turlarni o'zgartirish javaskriptda string number kabi turlar bor primitive turlar bilamiz va shu turlardan aytaylik string tipiga mansub raqamni namberga yoki number tipiga mansub raqamni stringga o'zgartirish imkoniyati mavjud bu bulinda ham bor lekin hozir biz string va namberda ko'rib chiqamiz Bunda let natija 100 bor ya'ni 100 bu string agar man consol nuqta natijani chiqaradigan bo'lsam bu bizda 100 bo'lib chiqadi ya'ni bu string qayerdan bilaman string yoki numberligini? bizda tiplarni aniqlash uchun JavaScriptda type of bor ya'ni type of agar biz biror bir turdan oldin type ofi yozadigan bo'lsak mana shu qiymatni qaysi turga mansubligini aytib beradi natija bizda string agar men buni 100 deydigan bo'lsam ana endi bu nimaga o'zgaradi Number ga o'zgaradi va type of berilayotgan qiymatni qaysi qaysi turga javaskripning qaysi data turiga mansubligini aytib beradi hop aytaylik bizda buni string qilamiz va plyus bir ya'ni yuzga e, yuz 100 stringga no bir birni qo'shyapmiz natija bizda bir ming bir chiqadi ya'ni stringda bu aslida bir ming bir emas shunchaki yuz va bir stringlari yomon yozilgani ya'ni bu holatdagisi bu biroz kichik muammo keltirib chiqaryapti ya'ni string tipiga mansub raqamni nam qo'sha olmayapmiz. shu holatda biz orada natijani nam birga o'zgartirib olishimiz kerak ya'ni string tipiga mansub nam birni haqiqiy o'zini nam birga o'zgartirishimiz kerak buning uchun nima ne qilamiz natija teng namber qos ichida natija bizdagi mana shu nambir o'zini qovsi ichiga berilayotgan qiymatlarni number tipiga o'giradi ya'ni agar bu string bo'lsa number tipiga o'giradi ana endi saqlaydigan bo'lsak bizda natija bir yuz bir ya'ni matematik amal bajarilyapti yani endi shunchaki ikkita tip bir biriga qo'shilib qolmayapti bu joyda yani ham ko'rishimiz mumkin misol uchun namber qo'shinoq ichida o'n to'rt qo'shnoqni yopamanan va enterni bosadigan bo'lsam mana bizda o'n to'rt ya'ni number qiymati berilyapti xuddi shuni string qiymati ham bor ya'ni bizda string ichiga ellik besh deydigan bo'lsam bilamiz bu ellik besh uh, namber tipiga mansub ana endi bizda mana bu holatda string keltirib beryapti hop buni kommentariya qilib qo'yamiz ya'ni mana bu joyda uh, let natija teng uh, result deylik result teng hop string string qo'shtinoqni ichida o'n besh va konsolga nuqta lokka type of result deydigan bo'lsam demak voy uzr mana bu yerda 15 bo'ladi ya'ni number beryapmiz u stringga o'zgartiryapti e bu yerda string beryapmiz mana nam birga o'zgartiryapti va saqlaydigan bo'lsam ana endi string o'z aslida man, mana bu yerga nima bergandim 15 number tipini bergandim agar shu joyda biz biroz boshqacharoq ish qilsak nima bo'ladi misol uchun komentariya qilamiz va let result teng hop number number demek mana bu yerga string 15 besh bersam tabiiyki bu number 15 qaytaradi lekin men hello deb yozadigan bo'lsam nima qaytaradi console.log no, taxmin qilib ko'ring bu bizga result nan qaytaradi ya'ni not a number sizni number qiymatiga o'girmoqchi bo'lgan stringgiz raqamlardan tashkil topmagan deb aytmoqchi oddiy qilib aytganda agar biz buni ichiga bu bir yuz yigirma uchni beradigan bo'lsak endi bu, bu, number bir bir yuz yigirma uchga o'zgaryapti bu o'sha number ichiga aniq string qiymat stringdagi numberlar berish kerakligini talab qiladi tiplarni o'zgartirish bo'yicha hozircha shu bizda buling ham bor lekin bulingni hozir ko'rmaymiz keyinroq ko'rib ketamiz bundan keyingi videoda biz shu e, kungacha o'tgan mavzularimiz bo'yicha kichik amaliyot o'tkazamiz